O'pka auskultatsiyasi tik turgan holatda o'tkaziladi. Bemor burun orqali tinch holatda nafas oladi. Stetofonendoskop boshchasi yordamida o'ng umrov usti sohasi, so'ngra chap umrov usti sohasi. Shu tariqa simmetrik ravishda o'ng umrov osti sohasi, so'ngra chap umrov osti sohasi. Shu tariqa pastga qarab nafas shovqinlari eshitib tushiriladi. Aytib o'tish kerakki, o'pka auskultatsiyasi yurak sohasidan eshitilmaydi. O'pkaning yon qismini eshitish uchun bemor qo'llarini yuqoriga ko'taradi va qo'ltiq osti chuqurchasidan aksillariy chiziq bo'ylab 6-7 qovurg'agacha ikkala tomonni simmetrik ravishda eshitib tushamiz. Orqa tomondan eshitish uchun bemor qo'llarini ko'kragiga yopishtiradi. Kurak chuqurchasidan eshitishni boshlaymiz. So'ngra kurakning o'rtalik chegarasini eshitamiz. O'pkaning pastki qismini eshitish uchun simmetrik ravishda pastga eshitib tushamiz. Eshitish 9-10 qovurg'alargacha davom etadi.